ahvolini qara. Ne şu kızı o'z holiga qo'ymaysan ha? Qachon qarama ustidan kurganing kurgan. Nima san arpani xomurganmi u? Agar shu qiz o'rnida boshqa qiz bo'lganda allaqachon adabini berib qo'ygan bo'lardi. Nima qiling? Hech ham jinini suymaydi shu qizni. Ko'rsam jahlim chiqib ketadi. İçidan pishganmi qiz? Yo'q, rosa aqlli, tarbiyali, bilimli qiz-ku. Sendan boshqa hamma uni hurmat qiladi. Qo'y, gapni ham olasan-da. Nimasi aqlli? Uni kiygan kiyimini qara. Qo'shga yarashsa, almisoqdan qolgan kiyimi. O'zini tutishi ham g'alati. Nimasini hurmat qilasan buni? Odamga qo'shilmaydi. O'qishga shoshib kelib, dars tugagach yana shoshib ketadi. Endi shartnoma pulini to'lash, xarajatlarni qoplash uchun yo'q-yo'da ishlayotgandir. Menga qara. Sen nega bu qizni yonini olasan? Nima advokatimisan? U desam, bu deysan, bu desam, bu deysan. U ham birovning qizi. Qo'y shuni tinch qo'ygan. Yur, birga tushlik qilamiz. Menga qara. Chinargiza bilan necha yildan buyon birga o'qiymiz, lekin biror marta tushlik qilganini yoki biror narsa yegulik olganini hech ko'rganimiz yo'q. Hay, yana boshladingmi? Yana Nargizami? Kirgisi kelmas, yegisi kelmas balki. Balki boshqa joyda tushlik qilar. Endi sandan so'rab tushlik qilmaydi-ku, yoki bir joyga kirmaydi-yu. Muncha uni yonini olding. Sen uni dugonasimisan yoki meni dugonammisan? Bir marta bo'lsa ham gapimga qo'shilmaysan-a? Ha, to'g'ri gapiryapsan-da. Uni yoqtirmayman. Shu qizga ko'zim tushsa, tepa sochim tikka bo'lib ketadi. Ey Saida, bo'ldi shu qizni gapiraverma, ketdik, yur. Och qoringa yoqmayapti ortiqcha gaplar ham. Yur, mayli, yura qol. Menga qara, dugon. Birinchiga boramiz menda. Mohi, shu qizni shu kiyimdan boshqa narsasi bo'lmasa kerak, deyman-a. Hoy qiz, sizni boshqa kiyadigan kiyimingiz yo'qmi? Tushunmadim. Kiyimimga nima qildi? Ha, endi qachon qaramasa shu bir xil kiyimda yurganingni yurgan. Agar kiyiming bo'lmasa, bir pul yig'ib kiyim olib berardik-a. Qo'yota, bunda qilgan tinch qo'shib qizdi. Nima ekindim mana? Menga boshqa kiyim kerak yo'q. Rahmat qayg'urganinglar uchun. Sen ishni qara. Yana buni girdayishini qara. Sen kishi xortishga gapi kerak. O'rta, yo'q, qo'yib ketamiz. Assalomu alaykum, oyijon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshiman, qizim. Ha, hozirgina ana ijarachi ayol kelgandi. O'shani kuzatib tashqariga chiqqandim. Ijara pulini vaqtida to'lamayapsizlar. Sizlarning o'rningizga boshqa odam qo'yaman, deyapti. Uyini pulini vaqtida to'lamaydigan ijarachilar kerak emas menga, deyapti. Endi nima qilamiz, ha, qizim? Voy, shu ayol kelib ketgandan keyin boshimga og'riq kirdi. Mazam bo'lmayapti. Oyjon, siz o'ylamang. Stipendiyamni olishim bilan ijarachi ayolga telefon qilaman. Siz siqilmay faqat, xo'p, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Voy, xo'p, qizim, xo'p. Sen yaxshi o'qi. Meni o'ylama hech ham. Xo'p, xo'p, oyjon. Agar nimadir sizni bezovta qilsa, tez menga telefon qiling, xo'p. Hech ham bezovta qilaman, ishdan qo'yaman deb o'ylamang. O'zim darrov yoningizga yetib boraman ishim tugashi bilan. Qizim, eng avvalo ishlaringni bitir. Ham meni oldimga shoshilib, ishlaringni, o'qishlaringni chala qilib kelmagin. Hammasini bitkazib kelgin. Xo'p. Siz ham dorilaringizni vaqtida iching, vaqtida ovqatlaning, o'zingizga yaxshi qarang.
İşim tugashi bilan tezda yoningizga uchib boraman. Mayli. Xo'p, xo'p qizim. Ehtiyot bo'lgin, ehtiyot bo'lib kelgin. Xo'p, oyijon, yaxshi o'tiring. Bechora qiz. Ijarada turar ekan-da. Kamiga onasi kasalmand ekanlar. Ham o'qib, ham ishlab, ham ijara puli to'lar ekan. O'qishlari ham a'lo. Shuncha ishga qanaq qilib ulgurar ekan-a? Men o'qiyapman, katta ish qilyapman deb qo'limni sovuq suvga ham urmayman. Talabaman deb uydagilardan pulni qurtdik sanab olaman. Tavba. Bu qiz yoshgina bo'lib, buncha kuchni qayerdan oladi-ya? Biz-chi, darsdan chiqib, maza qilib kafeda ovqatlanamiz. Bog'larda aylanamiz. Nargiza ishga, uyiga shoshadi. Menga qarama, Ohi. Ana o'chi, Nargiz. 2 kundan beri o'qishga kelmayapti. Xuddi o'qib-o'qib charchab qolgan odamlarga o'xshab. Yo'g'e, u qiz o'qib charchadigan qizlardan emas. Saida, ana kuni men uni onasi bilan telefonda gaplashayotganini eshitib qoldim. Xo'sh. Nargizani onasi kasal ekan. Kamiga yana ijara uyda yashar ekan. Yo'g'e, bizni aloqachi kursdoshimiz uyi yo'q, ijarachi ekan-da. Ha, shunaqa degan. Bu qiz ko'chada qolib ketganlardan ekan-u. Yana gerdayib yurishini qara. Nimasiga gerdayadi? Saida, qo'y sen-chi. Uni senga nima og'irligi tushyapti? Senga indamasa, gapirmasa, mushigini pishitmasa. Ha. Endi ko'rsin-chi, nima qilar ekanman? Shu qizni ko'rsam, o'zi tepa sochim tikka bo'ladi. Bilasanmi, bunaqa qizlar pismiq bo'ladi. Senga necha marta aytganman, u ichidan pishgan pismiq deb. Ko'rdingmi? Mana ijarada turishar ekan, bir marta sirini ochmabdi. Yana o'zini tutib yurishini qara uni. To'g'ri qiladi. Senga aytgani bilan masxara qilishini, ustidan kulishini biladi-da. Dardini aytib baraka toparmadi. Qaytaga kulguda qoladi-ku. Shuning uchun senga ham, menga ham aytmagani yaxshi. Shu Nargizaga o'xshaganlar hayoti doimo kulfatda, zulmatda o'tadi. O'zi aytishadi-ku, qozonga yaqin yursang qorasi yoqadi deb. Shu gapdi. Yaqinda ijtimoiy tarmoqda eshitdim. Agar yoningdagi ikkita inson boy bo'lsa, demak, uchinchi boyi sen bo'lasan deb. Shuning uchun xolosa o'zingni o'rtoq. Bo'pti, qo'y. Nargiza haqida sen bilan gaplashishni xohlamayman. Hoy, bilaman. Ammo men gapiraveraman, gapiraveraman. Senga ham maslahatim, muammosi yo'q, quvnoq insonlarni oldida bo'l. Mana masalan men kabi. O'zi sen gapirishni hech ham hojati yo'q. Mohi, bo'ldi, yig'ishtir shu daftar kitoblaringni. Yurundan ko'ra kafega borib ovqatlanamiz. Ay, senga shu bo'lsa bo'ldi, aylanish, ovqatlanish. Men shu uchun yaralganman, baxtli bo'lish uchun yaralganman. Mohijon, qo'ymaysan-da, o'rtoq. Boshqa hayotni tasavvur ham qila olmayman. Qani, yura qol. Qo'ymaysan, qo'ymaysan, yur o'rtoq. Voy voy voy, buni qarang a, kimlar tashrif buyuribdi? Bizani aloqchi, aqlli qizimiz tashrif buyuribdilar-ku, a? Xush ko'rdik. Menga qarang, o'zi mendan nima xohlaysiz? Har yurganimda, turganimda kesatiq gap qilib to'g'risi.
Maqsadingiz nima sizni? Men sizga nima qildim o'zi tushunmadim. Voy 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 voy. Nima deyish kerak sizga? Ta'zim bajo keltirish kerakmi? Bor yo'g'i uysiz, ijarachi bir qiz bo'lsangiz. Nima yizga bunchalik gerdayasiz? Bo'ldi qiling. Meni shaxsiy hayotimga burningizni suqmang. Iye, hali sizning shaxsiy hayotingiz ham bormi? Hey, menga gap qaytarib jig'imga tegma, tushundingmi? Menga gap qaytarish senga emas. Ey Saida, bo'ldi qir, nima keragi bor shunaqa gaplarni? Sen nega har doim yonini olasan, meni og'zimga urib? Og'zi qishiq bo'lsa-da, boyning bolasi gapirsin-da, a? Ha, shunday. Eshitdingmi? Shunday bo'lsin deyman. Sen o'zi u tomondamisan, yo men tomondamisan? Kimni tomon ekanligingni oxirgi paytlar tushunmay qolaman. Men hech kim tomonda emasman, Saida. Faqat shu qizning ustidan kurishni bas qil. Sen ham insonsan-ku axir. Nahotki shu qizga ozgina bo'lsa ham rahming kelmasa. O'zi ko'ngli yarim bo'lsa, otasi yo'q, onasi kasal bo'lsa. Sen bilmaysan-da, o'rtoq. Aslida mana shunga o'xshaganlar bilan hayot qiziq. Bunaqalar bo'lmasa, zerikib qolardim. Mohi. Shunga menga aql o'rgatmagan. Bo'lmasam sen ham bunaqalar qatoriga qo'shilib qolasan. Kayfiyatni ham buzding. Hozir kursdoshlarimiz keladi. Bu gaplarni hech kim eshitmasin. Xo'p. Namuncha qo'rqoqsan? Kimdan qo'rqasan? Eshitsa eshitar. Nargizadan yoshing katta bo'lsa, seni hurmat qilgani uchun senga indamadi. Senga javob berib o'tirishni o'ziga ip ko'rmadi. Saida, sen noto'g'ri qilyapsan. Bo'ldi qil. Yoshimga umuman til tekizma, tushuningmi, Mohi? Ey, bo'ldi, bo'ldi. Gapirmadim senga. Sen gapirgan odam o'zi ahmoq. Chetelga chiqishni kim qo'yib qo'yibdi? Qiynalib, yiqilib, surilib yashash uchun tug'ilgansan. O'shani ikkita quloqingga quyib olgin, tushundingmi? Siz buni qayerdan bilasiz? Ana, peshonangga yozib qo'yibdi-ku. Hech oynaga qaramaganmisan, nimani? Qayoqdan ham oynaga qaraysan? Sani vaqting yo'q. Tushunaman seni, tushunaman. Xo'p. Sizning peshoningizga nima deb yozilgan, bilasizmi? Meni peshonam yaltiraganini hamma bilsa ham, sen uchun aytaman. Men baxtli yashash uchun yaralganman. Sen esa qiynalib, ijarama-ijara yashash uchun dunyoga kelgansan. Bildingmi? Kim qanaqa yashashini hech kim oldindan bilmaydi. Faqat yaratgan biladi. Meni hayotimni, kelajagimni oldindan bashorat qilish sizga emas. Oy.
bashorat qilish kimga zarur? Axir peshonang sho'rligi shundoq ham hammaga bilinib turibdi-ku. Odam o'zini darajasini bilsa-da, boshqalar gapirishini kutib turmasdan. Boshqa gapingiz yo'q bo'lsa, ketsam. Vaqtim kamroq edi. Bora qol, keta qol. Ketib qayerga ham borarding? O'sha ijaradagi uyinga borasan-da, ijarachi qiz. Alo, Oyjon. Assalom. Dada, sizga necha marta qo'ng'iroq qildim. Nega ko'tarmaysiz telefoningizni? Endi uyingizga bormoqchi edim, ko'chaga chiqqan edim. Qizim, seni qo'ng'iroqlaringdan yuragim bezillab qoldi. Sen qo'ng'iroq qilsang, ko'tarishga qo'rqaman. Bu nima deganingiz? Axir otam-ku siz. Sizga qo'ng'iroq qilmasam, yana boshqa kimga qo'ng'iroq qilay, dada? Onam o'tib ketgan bo'lsalar, akamni men bilan ishlari bo'lmasa, ularga faqat
xotinim va bolalari bo'lsa bo'ldi. Dada, kuyovingiz yashab turgan uyimizni qimorga tikib yutqazib qo'ydi. Dadajon, bolalarim bilan ko'chada qoldim. Eshityapsizmi? Ko'chada qoldim. Qizim, axir bor yiqqan terganimni akang yeb bitirdi. Mana endi qo'limdan ish kelmay kasalman bo'lib qolganimda akang meni ko'chaga haydadi. Hozir 10 kundan buyon shifoxonada yotibman. Na sen holimdan xabar olasan, na akang. Boshingga ish tushganida video qilib qo'ng'iroq qilishni bilasan xolos. Menga muammolaringizni gapirmang. Kasalmandligingizni pesh qilmang. Nabiralaringiz bilan ko'chada qoldim deyapman. Menga yo'l ko'rsating, dadajon, qayerga boray? Olib qo'ygan uylaringizdan birini menga bering. Sen qiz, menga baqirma. Meni sog'ligim yo'q. Qon bosimim tushmayapti. Ye, qanaqa uy? Axir akang hammasini sotib yeb bitirdi-ku. Agar shu kasalxonadan tuzalib chiqish nasib qilsa, men ham qariyalar uyiga ketaman. Axir men nima qilay? Meni taqdirim nima bo'ladi? Meni hayotim nima bo'ladi, dada? Dada, eshityapsizmi? Dada! Assalomu alaykum dadasi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ishing tugab qoldimi onasi? Ha, tugab qoldi. Ha, men ham bolalarni maktabdan oldim. Seni olding ketyapmiz. Xo'p, kelavering. Keyin oyimni ko'rgani borib kelamiz. Bo'pti, hozir yetib boramiz. Xo'p, ehtiyot bo'linglar. Alo. Alo, o'rtoq yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Mohi, uyni bo'shatishim kerak. Erim uyni qimorga yutqazib, o'zi dondaraksiz ketib qolgan. Bizni tashlab qayerga qochib ketdi, bilmayman. Mohi, senikida biroz yashab tursak bo'ladimi? Yordam ber, o'rtoq. Voy, Saida. Uyda qaynona, qaynatam bo'lsa, bu yerda erim, farzandlarim bor. O'zi uch xonali uyda yashasak, seni bolalaring bilan qayerga sig'diraman, o'ylab gapiryapsanmi? Sendan boshqa yordam so'raydigan odamim yo'q. Mohi, oshxonangdami, balkoningdami yotaveraman. Kerak bo'lsa hamma ishlaringni ham o'zim qilaman. Yo, iloji yo'q, hech ham iloji yo'q. Xafa bo'lmagan. Men hozir ko'cha dedim, juda ham shoshayotgandim. Alo, Mohi. Mohi. Alo.
ijara uy topishim kerak. Ijaraga uy topganimdan keyin qarzga pul topishim kerak. Keyin biron joyga ishga kirishim kerak. Ham farzandlarimni boqishim, ham qarzni to'lashim, ham ijara pulini to'lashim kerak. Buncha peshonam sho'r bo'lmasa, bu balolar meni boshimga tushmasligi kerak edi. Nimalar bo'lyapti? Alo. Assalomu alaykum. Men e'lon bo'yicha qo'ng'iroq qilayotgandim. Va alaykum assalom. Xo'p. Bir xonali uyingizni oyiga necha pulga ijaraga berasiz? 300. $300. Arzonroq bo'lmaydimi? Menda hozir pul yo'q. Agar arzonroq qilsangiz, men olaman. Lekin qarzga pul topishim kerak. Aslida mashu uyim eng arzon uy. Ko'chalarda hozir bir xonali uylar $400. Bu uy lekin ertani o'zida hal qilishingiz kerak. Agar ertaga pulini bermasangiz, unda boshqasiga berib yuboraman. Sizni ahvolingiz tushunganim uchun, ertaga hal qilaman deganingiz uchun ertagacha muddat beryapman. Rahmat. Katta rahmat sizga. Albatta ertaga pulni topib boraman. Mayli, xo'p. Xo'p, mayli, kutaman. Alo. Alo, meni eshityapsizmi? Men kecha sizga qo'ng'iroq qilgandim, kvartira masalasida. Ha, ha, tanidim. Nima bo'ldi? Pul topdingizmi? Ha, topdim. Faqat uyni berib yubormadingizmi? Yo'q, sizni kutib turgandim. Kech bo'layotganiga topa olmadingiz. Boshqa so'rab turganlarga berib yuborsammikin deb o'ylab turgandim. Ha. Pul topishim qiyin bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Men o'zim olaman. Xo'p. Pulni olib kelganingizda kvartirani ham ko'rsataman sizga. Mayli, menga bo'laveradi. Tezroq joylashsam bo'ldi. Mayli, o'zingiz bilasiz. Hozir sizga manzilni jo'natib qo'yaman. Xo'p, rahmat. Aytgancha, ijarachilar ko'chib kelishdimi? Joylashib olishdimi? Mana choy. Ha, kecha qarzga pul topdi. Olib keldi, kaltini berib yubordi. Yaxshi oilam ekan, ish qilib. Juda qiynalgan. Farzandlari bilan ko'chada qolgan ayol ekan.
eri uyini qimorda yutqazib o'zi qochib ketibdi. Xullas, uysiz, farzandlari bilan ko'chada qolgan oila ekan. Voy, unaqa bo'lsa ijara pulini kamaytirmadingizmi? Voy. Qiynalgan deb endi hamma ijaraga bergan uylarimizni pullarini kamaytirmaymiz-ku. Juda ko'ngilchansan-da o'zi. Senga shu ayol qiynalganligini aytmasam ham bo'lar ekan. Bir pasta rahming keladi. Shu uyni shundoq tekinga berib yuborsa endi san. Bilasizmi, ijarada turish, ijarada yashash azobini juda ham yaxshi bilaman. Shuning uchun men ularni juda ham yaxshi tushunyapman. Ertaga ishdan qaytishda birga o'sha ayolni oldiga kiraylik. Qanaqadir ko'rgim kelyapti u ayolni. Agar rostdan ham qiynalgan ayol bo'lsa, yordam berishimiz kerak. O'zi shu gaplarni senga aytgan men ahmoq. Qattan ham aytdim shuni qiynalganligini. Mayli, ertaga ishdan keyin kirib o'tamiz. Tanisha qosh xotin. Lekin uyi tekinga ijaraga berish yo'q. Voy, nima deganingiz bu? Mayli, boramiz. Lekin boshqa gap kerak emas. Uydami ekan, ish qilib? Uydadir. Kim? Men uy egasiman. Hozir boryapman, hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Siz bilan ayolim tanishmoqchi edi. Xo'p. Nargiza? Saida? Nargiza. Nargiza, meni kechiring.